Asqar aka, uy sharoitida mana quloqni tozalanadi o'qitishga bilan. Shuni o'zi ziyoni bormi? Xo'p, savol o'rinli. Endi uni quloq tozalash hammamiz ham cho'milganimizdan keyin xolismi yo'qmi, tashqi eshituv yo'lini kirish qismini tozalaymiz. Quloq tozalaydigan shuni palochka deydi. Faqat mana demak, tozalashda ziyoni yo'q, faqat buni me'yori bor. Tashqi eshituv yo'lini o'sha cho'milgandan keyin xolismi yo'qmi, namlanishi qoladi. Namlanishi o'sha tashqi eshituv yo'lini kirish qismidan artib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bir xil ko'pincha odatda ichkarida quloqni tiqindisa, ya'ni chirka deydi, quloqni serni probka deydi, o'sha tiqindisa turib qoladi. Biz ko'pincha odamlar shuni olaman deb, shuni palochkani shuni olaman deb ichkariga tiqib, tashqi eshituv yo'lini nog'ora pardagacha olib borib qo'yadi. И birdaniga nog'ora pardaga, demak, tovush to'lqini kelishi o'rniga kakras o'sha tiqindi bo'lganining hisobiga eshitish pasayib qoladi. Bu esa yomon, bemorlarga diskomfort, ya'ni eshitish pasayish beradi. Albatta, bunaqa vaziyatda lor mutaxassis, ya'ni otolaringolog mutaxassisiga murojaat qilishni so'raymiz. Atak ushbu palochka bilan shu tashqi eshituv yo'lini kirish qismi, ya'ni daxli qismini artib qo'yish mumkin naman. Ko'pam qo'pollik mumkin emas, chunki tashqi eshituv yo'li teri qismidan iborat bo'lganligi uchun odatda ko'proq qattiqroq artib olsangiz, o'sha paxtaning o'zi ham travma, ya'ni jarohat berib, tashqi o'tkir atit, ya'ni narujni ostri atit kasalliklarga keltirib chiqaradi. Bu juda bolezni og'riqli bo'ladi. Buni ham tavsiya etmaymiz. Bundan tashqari quloqni o'sha har xil narsalar kirib qoladi. O'zim olaman deb ko'pincha nog'ora pardaga jarohat, ya'ni travma berishadi. Birdan nog'ora pardani butunligini buzilib qolishi va hokazo kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun uy sharoitida faqatgina tavsiya etiladi tashqi eshituv yo'lini kirish, ya'ni daxlis qismini namini nam qismini tozalab artib qo'yish mumkin.